Быстросъёмный patron bilan mana bu бурга e'tibor beringlar, qanaqa bu. Milwaukee'ni original бур ida original apparat ishlayapti. Teshiga e'tibor beringlar. Съёмный patron, buni qaranglar, бур ni. Бур ni olib tashlaysizlar. Бур ni olganinglardan keyin mana shunaqa сухой koronka bilan qo'ysanglar bo'ladi. Faqat bunga токарь bilan maslahatlashib, удлинитель yasasanglar bo'ladi. Bizada yo'q hozircha. Bu qayerga ketyapti? Mirbozorga ketyapti. Mana akaga Samarqand topshirdim. Mirbozorga. Samarqand Mirbozor. Noida, to'g'rimi? Uni ko'rsatdik. Milwaukee. Ro'zmurod aka Milwaukee. yengil Milwaukeedan buni qaranglar. Xullas, Mirbozorga boradi, apparatni o'zinglar Ro'zmurod aka bilan maslahatlashib, ko'rib, ishlatib, yo'qsa заказ bersanglar bo'ladi. Konditsionerchi akalarga tavsiya beramiz. Bitta olib ishlatib ko'ring aka. O'zida ham yozilgan mana. Сухой. Сухой ga. Suvli Сухой koronka bo'ring. uchun emas, сухой koronkalar uchun. Hozir 56 bilan 110 oldingiz, to'g'rimi? O'zida 160 gacha yozilgan. 110 ni bemalol teshib beradi. Teshmasa telefon qilasiz aka. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat.